Oldin kesilgan ekanda. Ha, 2 yoshimda kesgandi ko'rchagimni. Ha, bo'lmasam boshlaymiz operatsiyani. Boshlang. Qani, mani qo'lim emas, Iker Kasilyas qo'li. Qaychi. Anaqa qilmadingmi dezinfeksiya? Ey, to'xtang. Ming bor uzr, ey akalar. Shu uyda gazni o'chirdimmi, yo'qmi, xayolimda bilmayman. Shunga 2 minutga uyga borib kelsam bo'ladimi? Bo'pti, borib keling. Operatsiyadan endi qanday chiqasiz, xudo biladi. O'shada ko'ngil xotirjam bo'ladi. Bor. Sevara ham кесарево bo'pti. Qaysi Sevara? To'rtinchi bo'limdagi Vohidova kesibdi. Ming bor uzr, akalar. O'chirgan ekanman. Sizlar ham ancha kutib qoldinglar. Ha, boshlaymiz operatsiyani. Так, mani qo'lim emas, Robert Levandovskini qo'li. Boshladik. Ey, o'lsin. Shetda o'chiribman. Холодильник ni ichidagi narsalarni olmabman-ku. Erib ketadi, aka. 2 minutga borib kelib, shunda olib kelaman. Kalla ham kalla ekan. Давай tez borib keling, aka. Ye, mani boshqa operatsiyalarim ham bor. Boring. Uchib borib kelaman. Давай, давай. O'g'loy turmushga chiqdimi? УЗИ si yaxshi chiqmayapti uni. Nimaga? Bilmayman. Ming bor uzr, akalar. Mana Bravo sariyog'lar qolib ketgan ekanda холодильник da, erib ketsa endi жалко da. Agar xohlasanglar, operatsiyadan oldin mazza qilib yeb olamiz. Zo'r bo'lardi, kuch bo'lardi. Cho'p bitta issiq novvoy non olib keldi, novvoy non bilan zo'r ketadi-da bu. Bo'ldi, hozir olib kelaman. Oh, bravo, premium ekanda bu, ha? Zo'r ekan sariyog'chasi. Zo'r. Tayyor bu. Tayyormi? Tayyor, unda operatsiyani boshlaymiz. Mani qo'lim emas, Fabio Cannavaroning qo'li. Ye, to'xta. Narkoz qildimmi, qilmadimmi? Xayolda. Narkoz qilmadingiz-ku. Yo'q, qildingiz, nimadir Qildimmi? qildingiz-ku. Ha, mayli. Qildingizmi? Bilmayman, hali qilaychi. Ay! Yo'q, qilmabman. Qilmabman, og'riyapti. Og'riyapti. Yo'q, hozir nimani kesdingiz? Chok, uni kesib olibman. Qon ketyapti. Ye.